Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Scrum'ning mana kanali va bugungi videomizga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda oddiy bir sayt orqali pul ishlashni ko'rib chiqamiz. Yaxshi sayt, o'zbek sayt. Shu sababli videoni oxirigacha tomosha qiling va videoga bittagina like hamda kommentariy yozishni unutmang. Biz boshladik. Bizning bugungi videomiz mana shu Fotowork saytida amalga oshiriladi. Bu saytning manzilini video kommentariyasi hamda opisaniyada qoldiraman. Kirganimizdan so'ng esa email hamda parolni yozish orqali kirib olamiz. Agar ro'yxat o'tmagan bo'lsangizlar, register tugmasini bosib, bu joyda esa email va 2 dona bir xil parolni yozib, ro'yxat o'tib olishingiz mumkin. Men hozir o'zimning hisobimga kirib olaman. Men hozir o'zimning hisobimga kirib oldim va kirganimizdan so'ng esa nima qilamiz? Birinchi ro'yxat o'tganimizda mana bunday tarzda menyu chiqadi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham oson, hammasini tushuntirib qo'yilgan, lekin men sizlarga buni o'zim tushuntirib berishga harakat qilaman. Xo'p, kirdik. Endi esa bu joydan meeting masalasi, mana bu tugmani hurmatli bosadigan bo'lsak, sayt haqida to'liqroq ma'lumot hamda hisobimizni ko'rib borishingiz mumkin. Hozirda hisobimizda 00, hech qanaqa pul yo'q. Men esa video davomida pul ishlab, pul kiritib, pul yechib olishigacha sizlarga tushuntirib beraman. Xo'p, videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Mana bu joyda endi boshlaymiz. VIP tugmasi bor. VIP tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, biz har xil depozitlar kiritib pul ishlashimiz mumkin. Misol uchun mana bu birinchi bir start deb yozib qo'yilganiga agarda biz depozit kiritadigan bo'lsak, bunda kiritish miqdori $15 va kuniga biz har kuni pul yechib olishimiz mumkin. Ya'ni $0.5 bu uzoq muddatli pul yechib olish yo'li hisoblanadi. Keyingisi esa 2 start deb yozilgan. Bunga biz $50 depozit kiritishimiz kerak va bunda kuniga biz $1.5 mana bunday summada ishlab borishimiz mumkin. Bu kamdek tuyulishi mumkin, lekin bu uzoq muddat ishlaydigan proyektlardan biri bo'lgani uchun shunday ko'rsatilgan. Xo'p, kelinglar biz hozir mana bunga pul kiritib ko'ramiz, ya'ni ikkinchisiga $50 men depozit kiritib ko'raman. Xo'p, $50ni kiritishimiz uchun esa biz mana bu joyda home tugmasini bir marta bosamiz. So'ngra esa bizga recharge tugmasi kerak bo'ladi. Ya'ni mana bu joyda mana bu tugmani bosishimiz kerak. Bosib olsamiz va bizga keraklisi mana bu birinchidagi terki 20. Mana shuni bosamiz. Endi esa tayyor, bizga mana bunday tarzda depozit uchun adres berildi. Biz buni kopya qilib nusxalab olamiz va xohlasak Binance, xohlasak Trust Wallet va Pairlardan ham pul o'tkazishimiz mumkin. Faqat terki 20 bo'lsa bo'ldi. Pul o'tkazganimizdan so'ng esa uzog'i 1 yoki 3 daqiqa ichida recharge complete tugmasini bosib tasdiqlab qo'yamiz va bizni pullarimiz kelib tushadi. Hozir men pul kiritib olaman va videomizni davom etamiz. Do'stlar, men hozir depozit kiritdim. $50 ko'rishimiz mumkin va meni hisobimda esa $30 pul ham bor. Ya'ni men ko'proq pul kiritdim va buni men yechib olib ko'rsatishim uchun. Ya'ni siz pul kiritsangiz ham pul to'laydi demoqchi bo'lmayman, ya'ni pulimiz qolib ketmaydi demoqchiman. Xo'p, $50 bor. Endi esa VIP tugmasini bir marta bosamiz. Bu joyda esa biz ikkinchi startni sotib olamiz. Ya'ni men bu tugmani bosib confirm tugmasini bosamiz va tayyor, ochildi. Endi esa biz mana bu joyda pullarimizni olishimiz uchun mana bu joyda ochilgan o'zimizni bir star yoki ikki starimizda mana bunday menyu chiqadi, ya'ni score to get income tugmasi chiqadi. Mana shuni ustiga bir marta bosamiz va bizga har kuni 3tadan vazifa berilar ekan, ya'ni har xil kinolarda trillerlarni tomosha qilishimiz evaziga bizga pullar beriladi. Misol uchun birinchisini tomosha qilib ko'ramiz. Mana bosdik va bu videoni davom etkizamiz. Va bu video davom etib ozgina vaqt o'tgandan so'ng esa bizga pullar qo'shilishni boshlaydi. Mana tayyor, mana bunday tarzda score tugmasi chiqadigan bo'lsak, bizga har xil yulduzchalarni tasdiqlashimiz kerak. Misol uchun men bunga 5 yulduz qo'yaman va tayyor, 8 yozuv chiqdi. Orqaga qaytadigan bo'lsak, ko'rishimiz mumkin, 3 ta vazifadan men 2 tasini bajardim. Endi esa yana bitta xohlaganimizda bir marta bosamiz va yana bu videoni ko'ramiz. Do'stlar, bu saytda har xil kinolar, reklamalarni ko'rib pul ishlashimiz mumkin ekan, juda ham qiziqarli. Mana yana chiqdi yulduzchalar, 5 tasini bosamiz va tayyor, 8. Xuddi shu tarzda ishlab borishimiz mumkin. Endi esa bu joydan chiqadigan bo'lsak, biz bugunning o'zida $3.45 ishlab oldik. Zo'r, yaxshi. Endi esa meeting masini bosib, hozirda o'zida o'shani qo'shib $33 qilib yechib olishimiz ham mumkin. Juda ham oson, shunchaki depozit kiritasizlar va o'zingizga kerakli VIP ni sotib olasiz va endi har kuni siz
Mana bu tugmani murvatni bosib, 3 donagina reklama ko'rib, siz pul ishlashingiz mumkin. Zo'r. Yaxshi. Endi esa men tugmasini bosamiz. Va endi pullarimizni yechib olamiz. Buning uchun hisobimiz hozir 33.45, home tugmasini bir marta bosib, bu joyda esa biz withdraw tugmasini bosishimiz kerak. Bosamiz va bizda yechib oladigan summa ko'rsatilgan LIBA orqali yechib olmoqchimiz. TR20 orqali. Please enter degan mana bu joyga esa biz yozamiz withdraw adresda, ya'ni pullarimizni yechib olishimiz uchun manzil. Buni esa biz bilansda olishimiz mumkin. Hisobimga kirib oldim. Bu joyda esa account tugmasi, wallet tugmasini bosamiz, spot viga o'tamiz va deposit tugmasini bosib, tepada USDT deb yozamiz. Va bizga nima kerak? TR20 kerak. Mana shuni tanlaymiz va adresni nusxalab olib, saytga qaytamiz. Adres degan joyiga yozamiz, withdraw amount degan joyiga esa hammasini yozamiz. Alla. Hamda yozib olganimizdan so'ng security passwordga esa birinchi ro'yxatda o'tayotganda yozgan parolimizni kiritib olamiz. Kiritib oldim. Bu saytda komissiya bor ekan, 1 dollargina, qancha bo'lsa ham 1 dollar komissiya bor ekan. Confirm tugmasini bosishim bilan menga 31.7 dollar pul kelib tushar ekan. Confirm tugmasini murvatni bosamiz va biroz kutamiz. Mana hamma pullarimiz yechib oldi, withdraw 8 fli va endi uzog'i 1 yoki 2 daqiqada bizni hisobimizga pullar kelib tushadi. Pul kelib tushganini ham sizlarga ko'rsatib beraman. Mana ko'rishimiz mumkin, hisobimiz 0-0 bo'ldi va pullar yechib olinish bo'limiga o'tdi. Endi esa kelinglar boshqa menyularni ham tanishib turamiz pullarimiz kelguncha. Ya'ni bu joyda bizda invite friends tugmasi bor. Mana shuni ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, bizni referral havolamiz beriladi. Ya'ni mana bunday tarzda havolani nusxalab olib, do'stlarimizga yuboradigan bo'lsak va ular ro'yxatda o'tib, pul ishlashda davom etsa, bizga qanchadir miqdorda bonuslar bor ekan. Bu joyda esa o'sha bonuslar haqida to'liq ma'lumot ko'rsatilgan. Ya'ni bu joyda 10%dan 7%gacha biz bonus olishimiz mumkin do'stlarimizni evaziga. Shuni ham unutmanglar, lekin bu majburiy emas. Xohlasanglar do'stlarni chaqirasizlar, xohlasanglar chaqirmaysizlar. Pul kiritish ham majburiy emas. Prosto men o'zimga yoqqani uchun pul kiritdim. Xo'p, home tugmasini bir marta bosamiz va qolgan menyularni ham ko'rishimiz mumkin. Bu joyda ko'rish, mana tepadan ham xabar keldi. Bizni binansimizga 31 dollar pul kelib tushibdi. 100% to'lovda, ya'ni pullarimiz video tugatmasdan oldin keldi. Yaxshi, zo'r. Yana bir narsa, bunda pul ishlashimiz uchun faqat trailerlarda emas, musiqalarni ham eshitishimiz mumkin ekan. Bu ham juda ham yaxshi. Xo'p, endi esa bu sayt haqida yana bir qiziq fakt. Agarda siz qandaydir muammoga duch kelsangiz yoki sayt haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana bu joyda aloqa menyulari ham bor ekan. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bundan tashqari promotion tugmasini bir marta bosib, bu joyda ham qandaydir menyular bor. Men bunga to'g'risi yaxshi tushunmadim. Agar tushunadiganlar bo'lsa, bemalol kirib buni ham ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari me tugmasini bir marta bosamiz va gold coin system tugmasi bor ekan. Mana shuni bir marta bosib ko'raylik. Qanday nima ekan? Bosamiz. Ha, bunda do'stlarimizni taklif qilishimiz evaziga qandaydir nimalar bonuslarga ega bo'lar ekanmiz. Bu ja unaqa zarur narsa emas, shu sababli ko'rsatmaymiz. Bundan tashqari agar parolni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, menyular bor va sayt tilini, ya'ni ingliz tilidan rus tiliga o'tkazish imkoniyati ham bor ekan. Hammaga omad. Bu saytning manzilini video kommentariyasi hamda opisaniyada qoldiraman. Juda ham yoqdi. Shunchaki kino ko'rib pul ishlashimiz mumkin. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.